Qanday o'zgarish sezdingizmi? Xavfchilikda yengil bo'ldim da. Hech qanaqa yolg'on yo'q. Hali 15 minut ketgani yo'q. Shunda Shu gapni biram yaxshini qo'yib berdi, bunday qilolmayapman da. Umurtqa siljish. Aha. Nagorni. Nagorni. Hamma Nagorniga ketasiz bu yoqqa. Ne, oyoq shu og'riydi-da. Mana shu oyoq shunday, mana shu uchun og'riydi. Bel nima qilyapti? Men ushlab qo'yamda. Nimaga yeyapsiz-da? Jamshid. Jamshid tashqariga. Mana borku. Men oldin yechib qo'ying, boshqa tomonga bo'lsin. Bo'ldi. Qo'ydi, yana qo'ydi. Besh qo'ydi. Besh qo'ying. Mana to'xtating, shoshmaymiz. Libo xil gap so'zingiz bo'lsa, boshqasini aytib o'tib ketaylik. Yurib ko'ring, davom etamiz. Yengillashyapti-yu, lekin Oyoq cho'loq. oyoqdan shu orqadan tutsa. Boyagidan yaxshi-ku. Bular birovni oyog'ini ko'tarib yuruvdizku. Boydan ketayapti. O'tirib turingchi. Shoshilma. Mana uni ushlab bo'lsang o'tirib turingchi. Sinmagan oyog'i. Ko'tar. Yana. Ko'tar. Inson orqaroq ushlamang. O'tirib turing. Turing. Hamma narsa bo'ladi. Prosta miyaga bo'lmaydi degan komanda qo'yaman. Ana shu beribdi. Uni bo'lyapti-ku. Qachon oxirgi marta shu ishni qilgansiz? Kim biladi? Qanday o'zgarish sezdingizmi? Xavfchilikda yengil bo'ldim da. Oyoqlaringiz boya og'rib kirdingiz. Hech qanaqa yolg'on yo'q. Hali 15 minut ketgani yo'q. Shunda Shu gapni o'sha 15 minut ko'rib kelyapsizlar? shu. Siz Nagornidan, men beda sayohatdanman, Samarqand, Oqdaryo sayohat. Hech kimni aldagani yo'q. Ya, rahmat. Bugun voqea. Yoshdan orqaga qilmang, orqaga mumkin emas. Orqaga mumkin emas. Sizlar oldiga qiling. O'tirib turing. Xuddi mana sajda qilgandek qiling. Oldiga harakat ko'ryapsizmi? Orqaga mumkin emas faqat. Keyin Jamshid aka. Keyin kiruvchilarimizni bilan. Mana shu javob ko'rib Buni xat chiqibdi. Shu harakatlarni qilasiz. Lekin ikkasidan keyin keladi. Prosta ana uningizni shunday ko'radi-ku, lekin qo'rqib ketadi. Umurtqani ko'rib. O'sha ana ular kimdir doktorlar ko'rsa faqat sizni operatsiya, boshqa hech narsa qilolmaysiz kelmaydi. shundan keyin Operatsiya deyapsiz-da. Operatsiya emas. Agar o'zingiz tarbiyalasangiz, ertalab kechqurun 5 minut 10 minutdan keyin qilsangiz kerak emas. Agar qilmasangiz kelajakka yotasiz, oxir o'sha bo'lasiz. Lekin u yerda tig'am sizga hech kim garantiya bermaydi. Shu garantiya yo'q. Garantiya yo'q o'sha narsa. Smeks qiladimi yo metal qo'yadimi zanglamaydigan. Lekin hech kim garantiya bermaydi. Buning uchun o'zingizga o'zingiz 5 minut 10 minutdan ertalab kechqurun mehr bering. Kerakmi sizga o'sha ham yengilgina pul emas? To'g'risida 15-20 million pul oladi o'sha yerda. Yana nogironga o'xshab 6 oy yotasiz. Hozir biram yaxshini qo'yib qo'yib berdi, bunday qilolmayapman.